Yaqinda olgan mashinamni sallaga sovg'a qilaman. Tamom, shunda заказ qilamiz bo'lmasa. Ko'rmayli. Tinchlikmi, Mesh polvon? Sallarni man taniyman. Salla oshpazmi salla? Xo'sh, nima qilib tushungan? Bundan 15 yil oldin ayron ichganman. Mazasi og'zimda qolgan. Agar o'sha ayrondan tayyorlab bersalaring, yaqinda olgan mashinamni sallaga sovg'a qilaman. Gapingizga javob berib bilsangiz bo'ldi, boy aka. Abduxoliq, Qarzga zanjir taqvogan, kreditga minvogan, boy maskani taqvogan, ey, bir so'mi yo'q boyvachcha. Azbek, boy akaga yetishni zo'rini topdim. Eshik gapda beton u kerak o'zi. Boy aka, tayyor. Teshik, bir so'mi yo'q boyvachcha. Oyil, o'xshatibsanlar. Ketdik notariusga. Mashinani nomingga o'tkazib beraman. Mashinangiz o'zizga buyursin, boy aka. Charchamang.